Navoiy g'azaliga Omon Matjon muhammasi. Charx avzoyi budam avvalgilarga o'xshamas. Kavti bu davru raqam avvalgilarga o'xshamas. Endi inson qadri ham avvalgilarga o'xshamas. Ko'nglim ichra dardu g'am avvalgilarga o'xshamas. Kim ul oyning hajri ham avvalgilarga o'xshamas. Ne uchar yulduzlar o'tdi chalg'itib elni juda. Necha avlod yo'liyu ummidin aylab behuda. Davr mezonila tortay bu kun o'zimni-da. Nestam kim qilsa rahm maxfiy irdizimni-da. Endi qilsa nestam avvalgilarga o'xshamas. Bul jahon tun birla tong bahs etar bir hujra kim. Voh, quyosh savdosiga shamlar nechuk bo'ldi hakim. Ishq bu o'z umrim, ayani uchun qasamlar ichmakim. Demangiz Shirun Layli, ancha bor ishq ichra kim. Xo'blig'da ul sanam avvalgilarga o'xshamas. Qay kishi kim bir ulug' ishga yetibdi jon nisor. Shiddati pastu baland kelganda ham bo'lmaydi or. Ey falak, ey falak, hech kimni etma besamar yo'llarda xor. Javridin erdi alamlar emdi tutmuş o'zga yor. O'lmisham kim bu alam avvalgilarga o'xshamas. Ona sharq tojin kiyur, zulmatda ushlatmang mani. Bodai haq mastiman, yolg'onga uyg'otmang mani. O'z hayolimga qo'ying, o'zgaga ishlatmang mani. Ishq aro Farhod ila Majnunga o'xshatmang mani. Kim bu rasvoyi dajam avvalgilarga o'xshamas. Har kima har xil yozur arsh mirzosi sana. Aylanur oyina bu hech bitta ish topmas pana. Nafs ipiga bog'lidur ruh iplarin uzgan tana. Ko'yining ehromidin ko'nglimni man etmang yana. Kim ana azmi haram avvalgilarga o'xshamas. So'kmak, so'kmak o'tganlar ishin notavonlar rasmi kim. O'z zamonin rost etar qavmi mardlar asli kim. Shu hayot tilsimlarin ochmoq amonlar kasbi kim. Ey Navoiy, qilma Jamshidu Faridun vasfi kim. Shoh G'oziyga karam avvalgilarga o'xshamas.